O'lsang kim yig'laydi? 34-bob. Faqat natijadan emas, jarayondan huzurlan. Mendan tez-tez oldinga maqsad qo'yish va unga erishish yo'lini o'rgatishni so'rashadi. Shunda men savol beraman. Maqsadingizni aniqlash nima uchun shunchalar muhim? Odatda shunday javob berishadi. Chunki istaganimga erishsam, o'zimni baxtli his qilaman. O'z-o'zidan ayonki, bu javobda haqiqat unsuri bor. O'z istagimizga erishishimiz shubhasiz hayot shodliklarini tuhfa etadi. Biroq qaysidir ma'noda bu hol asosiysini nazardan qochirishga ham olib keladi. Maqsadni qo'ya bilish va unga erishishning asl qiymati nafaqat siz erishadigan natijada, balki siz maqsadingizga erishganingizdan keyin kimga aylanishingizda ham namoyon bo'ladi. Bu oddiy tafovut menga hayot jarayonidan huzurlanishni, ayni paytda shaxsiy hayotimda va kasbim sohasida maqsadlarimga erishishni unutmaslikni o'rgatdi. Men yaxshi ko'rgan filosoflardan biri Ralph Waldo Emerson aytganidek, mehnat mukofotni o'z ichiga oladi. Maqsadingizga erishganingizda u xoh oqilroq rahbarlik qilish istagi bo'lsin, xoh bolalarni yaxshiroq tarbiyalash, jarayonning o'zida shaxs sifatida kamol topasiz. Ko'pincha buni o'zingiz ham sezmay qolasiz, ammo baribir yuksalasiz. Shunday ekan, faqat erishilgan maqsadlar uchun mukofotlarga emas, ularga erishish jarayonida sizni inson sifatida komillikka yetaklagani dalolatiga ham shodlaning. Siz ichki intizomga o'rgandingiz, iqtidoringiz haqida ko'proq bilib oldingiz va o'z insoniy salohiyatingizni tasarruf eta bildingiz. Ana shuning o'zi katta mukofot.